Qozini oldiga imomni ustidan shikoyat qilib kelishibdi. Ikkita uchta odam kelib aytibdiki, ha, bu imomimiz kecha aytdiki, eshak hangrab yuborsa, eshitgan odamni tahorati ketadi dedi. Shu shunaqami dedi. Keyin qozi hayron, yo'q, bunaqa bo'lishi kerak emas. Tahoratni ketkazuvchi amallar ichida bunaqa gap yo'q. Imom aytmagandir, yo imom aytdi, mana guvohlar. Hammasidan so'rasa, hammasi aytibdi. Ha, shunday dedi, biz eshitdik. Imom aytdi. Imomni chaqirtirib kelibdi. So'rabdilar. Shunaqa deyishyapti, rostmi shu desa, imom kulibdilarda, rost shu gap. Lekin bular man gapirayotganda yo uxlab o'tirgan yoki suhbatimga keyin kelishgan. Bu yerda gap boshqa narsa edi. Bir odam, eshagiga suv yuklab olgan odam sahroda ketayotib eshagini yo'qotib qo'ydi. Topa olmadi. Keyin u odam tayammum olib namoz o'qiyotgandi, eshak kelib ovoz chiqardi. U bildiki, eshagi keldi, natijada suv keldi. Suv kelgandan keyin u tayammum bekor bo'ladi. Man shuni aytuvdim. Bular oxirigacha eshitmasdan javob beribdi. Demak, har bir narsani ham shunday bo'lishi kerak aslida. Oxirigacha bilib, xulosa qilib, keyin aytish kerak. Demak, bugun har bir gapirayotgan gapidan ehtiyot bo'lish kerak. Demak, boshqalarga ozor berishlik bu juda og'ir narsa, azizlar. Bilib bilmasdan ozor berishligimiz juda ham ko'p. Eng qizig'i, biz hali o'zimiz bilmasdan xulosa qilamiz.